И сегодня же объявлено, что отныне в Москве каждую неделю будут проходить рейды против нелегальных мигрантов. Хамаге, ассаламу алейкум, дуслар, сизлар билан Шухрат Мусаев. Дуслар, бугун биз сизлар билан Москва ва бошқа катта йирик шаҳарларда бўлаётган депортация ишлари масаласида азгина чунча бермоқчиман. Мана билган бўлсангизлар, бутун интернет бўйича хабар тарқаб кетди. Рейд бўлди, депорт қилишди, документи бўлса ҳам депорт қилишди деган гап-сўзлар. Ўртолар, айтадиган гапим шуки, депорт масаласи бўлди. Тўғри, одамлар, одамларни ушлаб рейд бўлиб, ҳар хил катта йирик бозорларга боришди. Ундан ташқари уйлар масаласи ва кўча-койда ҳужжатларни текшириб odamlarni deport qilishyapti. Lekin hujjati bor odamlar, dokumenti to'g'ri odamlar hech narsadan qo'rqmasdan yursa bo'ladi. Bu faqat red nelegallar uchun. Red dilan nelegalov deydi bu narsani. O'shaning uchun o'rtalar, hujjatingiz joy-joyida bo'lsa, hech narsadan qo'rqmasdan bemalol yuraveringlar. Red ko'p bo'lmaydi. Maksimum yana 10 kun 15 kun, ya'ni 20 va 22 noyabr oylari, mashi noyabr kunlarigacha bo'ladi. Undan ko'p bo'lmaydi. Sababi hozir yangi yil oldi tadbiri bo'lyapti. Undan tashqari 2018-yil bo'ladigan futbolga podgotovka bo'ladi. Immigrantlarning hammasini baribir hech kim haydamaydi, chunki o'yin oldi, baribir futbol o'yini oldin juda ham katta ishchi kuchlar kerak bo'ladi. Ne to'lki Moskva, boshqa yirik-yirik shaharlarda futbol o'yinlari o'tkazadigan shaharlarda albatta bu hammani haydaydi, boshqa degan gap-so'zlar, bu hammasi kapeyka desanglar ham bo'ladi. Hujjatingiz bormi? Bo'ldi. Hech narsadan qo'rqmasdan bemalol olg'a bosib yuraveringlar. Hujjati yo'qlar, agar misol qo'rqsanglar, yo'chuvchisanglar iloji boricha orqaldiliga qarab, chakka unga qarab mundoq ko'z tashab yurganingiz ma'qul va katta-katta bozor, katta-katta metro yo'nalishlari bo'yicha iloji bo'yicha ehtiyot bo'lganingiz yaxshi. Bu men sizlarga internet orqali, YouTube orqali ko'rib aytayotganim, bu narsani mana bundan oldingi videoyimda ham Mir Sergey Sabyan aytgan gaplari bo'yicha ko'rsanglar ham bo'ladi va undan tashqari butun boshli mashi не только Москва шахри, а бутун мана котта-котта йирик шаҳарларда тадбир бўлади. Тадбир қанақа? Тозалов ишлари. Фақат нелегальный иммигрантларни уй-уйга жўнатиб юбориш мақсад шу. Ўрталар, эҳтиёт бўлинглар, сизларга маслиҳатим шу. Сизлар билан Шухрат Мусаев эди, кўришгунча хайр, дўстлар. Соғ-саломат бўлинг. Видео ёқса лайк босинг.